Alloh taoloning kalomi so'zda shu. Kalom Allohning sifatlaridan biridir. Lekin Allohning kalomi bilan insonning kalomi orasida farq bor. Inson gapini lafzlar, nutq yoki yozish bilan ifoda qiladi. Alloh esa bu narsaga muhtoj emas. Bandalariga yuborgan vahiy yoki ilhomlarning o'zi Allohning kalomi bo'la oladi. Qur'oni Karimda bu haqda Shura surasida shunday deyiladi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم الله من بشر بلن قبل اسمه بولمغن مگر وحي أرقلي يوكي فرد أرددن yoxud elchi yuboradi-yu, u zotni izni ila xohlagan narsasini vahiy qilur. Albatta, u zot o'ta oliy va o'ta hikmatlidir. Inson zoti uchun Alloh taolo bilan bevosita gaplashish muyassar bo'ladigan narsa emas. Alloh bilan bashar orasidagi aloqa bevosita bo'lur. Vositaning har tarafi bir tarafida insonlar orasidan tanlab olingan eng yetuk zotlar, payg'ambar alayhissalomlar turadilar. Ya'ni o'sha vositali gaplashishga ham har bir inson qodir emas. Endi odamlar orasidan tanlab olingan payg'ambarlar ham barobar emaslar. Xuddi osmondagi nur sochib turgan yulduzlar hajm va nur jihatidan xilma-xil bo'lganlaridek, ular ham xilma-xildir. Allohning bashar bilan gaplashmog'i bo'lmagan, deyiladi oyatda. Alloh taoloning inson zoti bilan bevosita gaplashishi bo'lmagan va bo'lishi mumkin ham emas. Chunki ojiz inson bu maqomga chiday olmaydi. Bu haqiqatni odam bolasining ulug'i, payg'ambarlarning afzali Muhammad sallallohu alayhi va sallamning vahiyni qabul qilib olish vaqtlaridagi hollaridan bilib olsak bo'ladi. U zot o'zlarining yuksak maqomlariga qaramay, Allohning kalomini vahiy vositasi ila qabul qilib olish jarayonida terlab ketar. Nafas olishlari tezlashib, shillab qolar edilar. Vahiy tushgan paytda u zot tiz cho'kkalab qolar edilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam qarshilarida tizzalarini tizzalariga tekkazib o'tirgan paytda vahiy tushib qolganda Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhu ning sonlari yorilib ketay degan. Demak, Allohning kalomi vahiy orqali qabul qilib olishga har bir odam ham qodir emas. Faqat tanlangan, yetuk va ma'lum sifatlarga ega shaxslargina bunga loyiqdirlar. Ularni hamma narsani yaxshi biluvchi zot Alloh taoloning o'zi tanlab oladi. Alloh taolo o'sha o'zi tanlab payg'ambar qilgan bandalariga o'z kalomining quyidagi uch vositaning biri ila yetkazadi. Birinchi, magar vahiy orqali. Vahiy Alloh tomonidan bandaga biror xabarni maxfiy va tez yetkazilishidir. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomning qalbiga biror xabarni yetkazadi. Payg'ambar esa uning Alloh taolodan ekanligini darhol biladi. Ikkinchi, yoki parda ortidan. Alloh taolo Musa alayhissalomga o'zi ko'rinmay turib gapirgani kabi parda ortidan gapirib murod maqsadni bayon etgan. Uchinchisi, yoxud elchi yuboradi-yu,
u zotni izni ila xohlagan narsasini vahiy qilur. Bunda Alloh taolo o'zi bilan payg'ambari orasida vositachi elchi qilib farishtani yuboradi. Farishta kelib Alloh taolo xohlagan narsani payg'ambarga yetkazadi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustofa sallallohu alayhi va sallamning tajribalarida ushbu farishta vositasida bo'ladigan 3-chi tur vahiy 4 xil kelgan. 1-chi xili farishta kelib, o'zi ko'rinmagan holda kerakli xabarni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning qalblariga yetkazar edi. Bunga misol qilib, ulamolarimiz quyidagi hadisi sharifni keltiradilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam muqaddas ruh, ya'ni farishta mening qalbimga yetkazdiki, albatta hech bir jon o'z rizqini mukammal olmay turib o'lmas. Bas Allohga taqvo qilinglar va talabi rizqni go'zal qilinglar dedilar. Ikkinchi xili. Farishta payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga erkak kishi shaklida ko'rinib gaplashar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam uni gaplarini o'zlariga singdirib olganlaridan keyin qaytib ketar edi. Farishtaning Dahiyatul Kalbi ismli kishiga o'xshab kelgani haqida rivoyatlar ko'p. 3-chi xili. Qo'ng'iroq chalinganidek ovoz bilan kelar edi. Xuddi mana shu xili payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam uchun qiyin kechar edi. Ana o'shanda qattiq sovuq kunlarida ham u zot sollallohu alayhi va sallam terlari oqib ketar edi. Ulov mingan bo'lsalar, ulov cho'kkalab qolar edi. Bir marta u zotning tizzalari Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhu ning tizzalariga tegib turgan payt vahiy kelib qolganda Zayd radhiyallohu anhu ning tizzalari yorilib ketay degan edi. 4-chi xil. Farishta payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam huzurlariga o'zining asl yaratilgan suratida kelar edi. Bu holat 2 marta takror bo'lgan. O'sha martalarda Jabroil alayhissalom qanotlari bilan osmon va falakni to'sgan hollarida ko'rinib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga xabarni yetkazganlar. Ko'rinib turibdiki, bu hammaga ham muyassar bo'laveradigan narsa emas. Buning uchun Allohning ixtiyori va inoyatiga, fazl-u karamiga sazovor bo'lgan inson kerak. Buning uchun Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam kerak. Buning uchun u zot sallallohu alayhi va sallamning buyuk qalblari kerak. Alloh taolo o'z kalomini kim orqali kimga yuborishini juda yaxshi biladi. Alloh taolo o'zining oxirgi dinini kimga yuborishini juda yaxshi biladi. Alloh taolo o'zining oxirgi va mukammal payg'ambarligi uchun Muhammad sallallohu alayhi va sallamni tanladi. Allohning tanlovi to'g'ridir. U zot o'ta oliy va o'ta hikmatlidir. Shuning uchun ham u zotning bu tanlovi oliy maqom va pur hikmat bo'ldi.